Bugün 16 sentyabr ve biz 8 iyulda ekkan makkajo'xorilarimizni oxirgi marta sug'oryapmiz. To'g'ri suv kecha 15 sentyabrda ochilgan. Bugün ariqda suv tushib ketibdi, yana ariq. Shu menimcha bo'ldi shu bilan. Ya'ni sug'orilib bo'lgan hisobida bo'lsa kerak. Bir sutka suvni maza qilib ichdi makkajo'xorlar. Bu endi şu bilan oxirgi suvimiz. Gerçi kuzga birinchi marta siloska makkaga ketgan bo'lsak ham boshqa sug'orishga hojat qolmaydi deb o'ylaymiz, chunki bu yog'iga havo salqinlaydi, yer ham qusib, ya'ni nam chiqaradi. To o'rguncha shu namligi yetadi deb o'ylaymiz. O'tmishda kuzga kartoshka ekkanimizda kartoshka yig'imidan kamida 20 kun oldin suvni to'xtatish kerak deyishardi. Şu hisobda oktyabrning oxirida o'rim qiladigan bo'lsak, bir oy oldin suv to'xtatyapmiz. Kuzda nam sergishi qiyin bo'lganligi uchun ancha oldin suvni to'xtatmasa, ertaga kombayn kirishi muammo bo'ladi, botib qoladi, zilam kirish kerak,